Yo'q, o'zbekcha ham deyishar ekan. Siz o'zbekmisiz? Hormaymi? Assalomu alaykum. Bu ham o'zbekmi? Bu ham o'zbeklashib ketgan. Yo'q, hormanglar, videoga olyapsan ekan, hormanglar barchaga. Biz va nihoyat o'zbek milliy taomlarini topdik. Kelinglar, kelinglar. Nimalaringiz bor Zo'r endi? zo'r ovqatlarimiz bor. Mana mastava bor. Mastava, voy, voy, voy. Sayra borgan, Ertaman. bochkalar sho'rva bor. Sho'rva, Osh osh, bor, haqiqiy manti. Beshqozonnikidagi. Manti bor. Somsa. Somsalar bor. Aka, bizga somsangiz bo'lsa bering, somsani tatib ko'raylik hozir. Nechta somsa bering, aka? Bittadan bering, tatib ko'raylikchi. Bittadan. Ha. Mana aka. Bittadan qilyapman. Bitta ochib ko'rsataman. Zo'r lekin. Somsamizga gap yo'q. Ichini ochib ko'ramiz endi. Xafa bo'lmaysizlar, mani kasalim borda. Holatda idishlar to'xtatmang mana. Bo'ldi, bo'ldi. Voy, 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 voy. Selim, qarang buni. Mana hoji aka. Qani, mana shunga bitta o'zini ko'rsatingchi. Bismillahir rohmanir. Mana shuna kasalim borda, ichini ochmasam ham maza qilmayman. Bemalol, bemalol. O'ng qarang, o'ng qarang. Joyimiz yo'q, ochavering. Bay, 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 bay. Mazasini ko'ring aka buni. Bunaqalari ham bor ekan. Bo'ldi, quying ichiga hammasini. Bo'ldi, bitta qoshiq bersangiz, sizlar Qoshiqdan, qoshiqdan. Qarang endi, mana Miranda suvlar bilan juda ketadi-da bu. O'rik sharbatlarimiz ham bor. O'rik sharbat, o'zimizni o'rik limon sharbatlar. Ketdik, men somsaga man erinmasizlar gapiga. Olinglar suvni, ketdik.